Toshbulardan navbat sizga. Ikki uchim qo'shiq aytasiz. Shuni bittasi yorlari bo'lsin-da. Kelin kiyoram kuzatib qo'yish sizga bag'ishlanadi. Marhamat aytasiz. Demak, kelin tushgan yangi uy, nurga to'lsin yor-yor. Kuyov kelin qo'shaqarib, baxtli bo'lsin yor-yor. Hammani Xudo mana shu qanday to'yga yetkazsin. Amin. Allohu akbar. Marhamat. Endi kuyov bolaga polvondan ham qo'shiq aytirmasak bo'lmaydi. Polvon bo'lish kerak, marhamat. Hammaga, hammaga marhamat. Hamma uchun. Qani, ketdik. Yeah, man.